assalomu alaykum hammaga omonmisiz tinchmisiz do'stlar sizlar bilan mana 1-2 hafta uchrashmadik youtube kanalimizga ajoyib 1-2 ta tə o'yinlardan taqdim qilamiz endi xudo xohlasa ish yuzasidan bo'lib telegramga ham kira olmadik. Bunga asosiy mavzumuz ikki narsadan iborat bo'ladi birinchisi odin xbet milbet lim betbetviner kompaniyalarida pul chiqarishda mana shunaqangi zapros dokumentov пожалуйста обратитесь на почту службу безопасности degan joylari bor bu asosan pul yutgan vaqtingizda mana shunaqangi holatlarga duch kelib qolasiz bu holatlarni asosiy ta'riflab o'tadigan bo'lsak ko'p odam haligi pochtasiga yozgan машhинство bilan ushalgan e, xullas id dokumentlarni so'ragan rasmga tushing deb so'ragan xullas kiddi hamma joy pizdes. o'shaning uchun agar sizda shunaqangi vaziyatlara duch kelib qolsangiz pul chiqarishda muammo bo'ladigan bo'lsa bemalol bizlarga murojaat qilishlaringiz mumkin lichkalarimiz va telegram kanalimizni ichiga kirgan holatda albatta pullaringizni bemalol chiqarib beramiz mana shu holatda hozir juda ko'pchilik yonib yurgan problemalarni gapirib o'tmoqchiman va odin xbet hozirgi paytda yaxshi deb aytyapti ko'pchilik odam yaxshi hamma kontora ham yaxshi lekin hamma kontorani o'ziga atalgan bir ikkita funksiyalari qulaylik tomonlari bo'ladi o'shaning uchun bizlar bir oy davomida bir vin degan kompaniya bilan murojaatnomaga qo'l qo'ydik hurmatli do'stlar o'shaning uchun sizlarga yutish imkoniyati kattaroq bo'lgan ya'ni kazino o'ynaydiganlarga zo'r ajoyib partnyorka taqdim qilaman ajoyib ajoyib ekan kazino o'yinlari hammasi hisobdan pul kirgizib chiqarish muammo bo'lmas ekan именно menga yoqqan tomoni futbolga stavka qilsangiz ham bo'lar ekan o'yinlarni o'ynasangiz ham bo'lar ekan вообше umuman e, nima deydi e, Blokirovka holati yo'q ekan bunda yangi ochilgan kontoralardan biri sanaladi va hisobingizdan pulni solasiz chiqarmoqchi bo'lsangiz 5 soniya 5 daqiqa yoki 6 daqiqada chiqar ekan uzcard bo'lsin mastercard bo'lsin бер karta bo'lsin kart hammasi joylashtirilgan shu e, o'shanga bizarni youtubedan kuzatib va telegramdan kuzatib yurib bizlarga yozib bemalol e, nima qildiu o'shanin uchun e, bir vinni o'ynab ko'rishni maslahat beraman rossiyada yurgan do'stlarimiz kazinoga qiziqadiganlar bo'lsa ko'pchilik odamlar stavka futbol nima deb tushunmaydi faqat gemus o'yinlari hozirda e, sun off ya'ni o'zbekchasiga tanga deb nomlangan haligi major o'yini bor o'sha o'yinlarda ham bu yaxshi bo'lar ekan hozir keling siz bilan video davomida mana shu e, bir vinni ichiga kirib ro'yxatdan qanaqa o'tiladi nima yoziladi qanaqa qilib hisobni to'ldiradi hammasini ko'rsatib o'taman videomiz yoqqan bo'lsa bitta like tugmasini bosing va kanalimizga obuna bo'linglar mana shu funksiya bo'ladi mana shu funksiyani man telegram kanalimga tashlab qo'yaman va video opisaniya bo'limida turadi bemalol ulanib olishlaringiz mumkin buni android versiyasi hozir mavjud emas lekin bizlar android versiyasini olishga qaror qildik android versiyasini telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz ichiga kiramiz hurmatli do'stlar bemalol diqqatlik bilan qarab o'tiringlar bunda e, login parolni skrinshot o'zi bermaydi ichiga kirib yozib nima qilasizlar saqlab qo'yasizlar mana shu joyda mana shu ko'rinishda bo'ladi bemalol mana jonli bo'lib turgan o'yinlar kazino e, livi games hammasi bo'ladi demak mana shu joyda ro'yxatdan o'tish degan bor tepada ro'yxatdan o'tishga bosamiz <coughs> mana shu joyda ro'yxatdan o'tish uchun qulay usulni tanlang o'zbekiston so'mi valyuta masalan dollar yevro xohlaganlaringizga qo'yib o'ynasangizlar bo'ladi endi bizlani o'zbekistonda hozir adashmasam ko'pincha e, so'mda ochadi so'mda mana shu mana shu joyga один e, -bet, xбlbet ochilgan nomerlarga ochilaveradi hurmatli do'stlar tushunarlimi ochilaveradi u hech qanaqangi joy yo'q bemalol ochilaveradi odin x ochilgan nomerga mana shu joyga gmailingizni yozsangiz ham bo'ladi gmailni yozasiz masalan ıı, rustam qodirov sakkiz yuz yetmish sakkiz gmail tочкa com mana shuni yozasiz mana shu joyga o'zingizni nomeringizni yozsangiz ham bo'ladi bemalol один к ro'yxatdan o'tgan nomeri bo'lsa ham masalan toson to'qson to'qqizlik to'rt yuz ellik olti yetmish sakkiz to'qson to'qqiz shu nomerni yozsangiz ham bo'ladi luboy mana shu joyda parol bor mana shu parolni ko'rsatmoqchi bo'lsangiz mana shu joyda ko'zni rasmi bor bitta bosasiz parolni yozgan vaqtda iltimos masalan o'zingizni ismingiz masalan kim mani ismim sardor bo'ladigan bo'lsa mana uchta harfini ikkiga bo'lasizlar shuni masalan sar sarni katta qilasiz endi har kimni ismi har turli ikkiga bo'lasiz qoq markazidan keyin qolganini kichkina harfda yozasiz keyin sakson sakkiz yoki to'qson qirq uch shunaqa qilib yozsangizlar bo'ladi hozir e, masalan sardor masalan to'qqiz yuz to'qson to'qqiz dedim man keyin mana shu joyda promokodni qo'shing degan joyi bor promokodga katta harf bilan kitana bet deb yozasiz mana shu ko'rinishda bo'ladi va mana shu joyni skrinshot qilib qo'yish esdan chiqmasin nimaga deganda o'zlaringizni gmail pochtalaringizga sms boradi mana shu joyni mana shundoq qilib skrinshot qilib qo'yish esdan chiqmasin kerak bo'ladi sizlarga ya'ni ochilgan nomer va gmail parolli esdan chiqib ketmaydi ro'yxatdan o'tishga bosamiz mana shu joyda mana ichiga kirdi hurmatli do'stlar endi bu joyda mana tepada hisobni to'ldirish degan bor mana hisobni to'ldirishga bossangizlar shunaqangi ko'rinishda chiqadi hisobni to'ldirish mana kart bor viza bor mastercar bilan ikkalasi bir xil mana bu rossiyada yurgan do'stlarimiz e'tiboriga mana shuni bosib kirsangizlar kartga kirasiz mana bemalol mana shu joyda o'zingizni masalan sakson olti nol nol boshlanadigan pastida mana o'n besh mingdan kam bo'lmasligi kerak ekan tashalgan pullar bemalol mana shu pulni tashab o'ynasangizlar bo'ladi keyin pulni chiqarmoqchi bo'lsangizlar mana shu joyga kirib mana odam rasmi bor shu joyga kirasiz shu joyga kirganingizdan keyin блять internetcha yaxshi emas shu joyga kirganingizdan keyin mana qaytarib olish deganni ustiga bosasiz va bu joyga sardor ya'ni hozir ismingizni parolingizni qo'yganini yozasiz masalan sardor deb yozasiz xohlagan o'zingizni ismingizni qo'yganni kichik harf bilan yoz shuni bosasiz mana uzpi uz carddan kiritgan bo'lsangiz uzcardga viza carda mastercarddan solgan bo'lsangiz mana shunga bosasiz pul chiqarishda muammo bo'lsa manga yozili o'zim chiqarib beraman uz cardga bosasiz mana karta nomeri va chiqarib olish problema bo'ladigan bo'lsa o'z bo'ynimga olaman hurmatli do'stlar haligi skrinshot kitana bet deb promokodga yozgan promokodlaringizni manga skrinshot qilib tashlanglar hurmatli do'stlar bemalol nima qilib ko'ramiz man kazinolari bor o'yinlariga gap yo'q man o'zim o'ynab ko'rdim один bet endi gems o'yinlariga kerak bo'ladigan vaqtda bu faqat ko'pincha gemis o'yinlariga taalluqli narsa ekan gemis o'yinlari zo'r ekan o'shani aviator ham bor bemalol mana o'yinlar bor pastda mana mana bu любой o'yin bor mana o'ynab ko'rsangizlar bo'ladi ajoyib berib turibdi games o'yinlarini an asosiy mana futbollarga stavka qilsangizlar ham bo'ladi premyer liga chelsi va lester o'yinlari mana ko'rgan bo'lsangizlar koeffitsientlarni qaranglar mana uh, sounds sаугемт mana yaxshi hammasi bo'ladi mana kuponga qo'shsangizlar ham bo'ladi mana ichiga kirsangizlar ham bo'ladi qanaqa приложения qanaqa nimalarga stavka qilish mana e, foralar bular gollar mana bu aziatskiy total ikkala jamoa gol urishadi ha yo'q bemalol ustiga bossangizlar kuponga qo'shiladi bu manash, <coughs> mana shu ustiga bossangizlar mana ikkitasi qo'shildi bemalol mana garov a <coughs> nol daraja hozir hisobimizni to'ldirmayapmiz mana shu bemalol o'ynasangizlar bo'ladi asosan asosiy vazifa gimis o'yinlariga juda yam yaxshi pul berar ekan juda yam yaxshi nima qilsangizlar o'ynab ko'rsangizlar bo'ladi maslahat beraman hurmatli do'stlar fikr mulohazalar gap so'z problemalar bo'ladigan bo'lsa betda pul chiqmayotgan bo'lsa bemalol manga yozsangizlar bo'ladi promokod kitana bet deb nomlanadi telegram kanalimizga tashlab qo'yaman sog' bo'linglar salomat bo'linglar hurmatli do'stlar